Obyekt qamoqxonaga qamalganda. Obyekt oldingi tush. Tush oldimgi. Tush maras. Respektimga kirgizganni. Kirtis. Qanday sen yashimsan urtu? Ko'rishga. Davay ol bosman meni. Qamaldim mi? Evet qamaldim ki. Mana qamalibdi. Ketdik bizi. Ma! İşle! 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 Turning. Karachi, menga qaradida. Hozir ishim bor. 17 kundan kelgan. Muhlatin tugidi. Shunday. 17 kundan so'ng. Yo, qaqa. Yo'q. Yo'q. Chiqdim. Ana obyekt yana qamashimni so'radi. Mana chiqdim. Hey, menga qarra. Yur orqamdan. Yur orqamdan. Hop. Qansin. Yur oldim. Orqamdan. Yo'q. 2 kun shu yerda yasholsang, seni qo'yib yuboraman. Agar yasholmasang, o'ldiramiz. Sakramana u yerga. Ma. Qara pastga. Uy, qo'rqamchili. Sakrisan. Yo'q. Sakrisan. Hop. Sakre. Sakre maysam. Sakre. Jin ursa mujengni qo'qib qo'ymasam seni. Hana. Obyekt qochish ko'rinma. Beshinchi obyekt qo'limga o'tib yo'q qilindi. U pistoletni qayerdan oldi? Bilmayman. Nima? Obyekt tirimisan? Mayoqqa kel. To'xta. Qayt otaman. Qayt otaman dedi. Mirros. Mirros. Qani? Moy mirros. Militsiya xonadagi mana politsiya xonadagi qo'yishgan. Polis degani. Yaxshi ham mashina. Mangiz xo'jayin sovqini tezroq. Shaqa bo'l. Qo'shiq o'chir. Hayda, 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 hayda. Yaqin kel. Yaqin kel. Qachta kemadi. Yaramas. Shu olsam o'ldiraman. Yaramas. Bugun o'lasan, qirchang'i. Mana, mana. Vay, çok güzel. Gördüm. Çok güzel. Hocayın. Uzun mu soğuk açık adam var? Kucer korku. Qopqonimga tushdi, qolib ketadi hozir. Bu yordam ber. O'tir olay to'xta yordam ber. U bu cho'kaman ki. Bu. Bu.
Sen joyunda tohta. Açtan bakalım. Tohta. Maşette tur.